Chinorga video обращение qiluvdim. 5-6 ta laychalaringni yig'ishtirib olganda, 5-6 ta laychalari yana menga video обращение bilan chiqibdi. Так что Chinor bizga berayotgan suyakni Sardorga berib qo'ymasin deb. Sardor suyakxo'r, senlarga o'xshagan it emas-da. Sardor suyak bilan ozuqalanmaydi. Sardor go'shtxo'r. Sardorni поддержка qilayotgan, Allohga shukr, minglab, millionlab akalari, millionlab xalqi bor. O'sha Chinoringga o'xshab, senlarga o'xshab Chinoriga paxta qo'yib, Chinoriga дрочь urib qo'yib, Sardor tirikchilik qilmaydi. Sardor haq tomonlama qiladi. Chinorga мужик misan? Ular itlar suyak berguncha men bilan lopma-lop ko'rishib, nimadir zajdang bo'lsa, men bilan bir hal qilib olgin deb video chiqaruvdim. Chinor мужик emas ekan, chunki mana non berayotgan itlari hammasi Chinorni onasidan so'kib, hammasi почти. Bitta bacho so'kmagan bo'lishi mumkin. Любой onasidan so'kib, Chinordan подарка olib yuribdi, ya'ni suyak olib yuribdi. Unga endi ko'rishish, ko'rishish, endi odam qanday bo'lsa, o'zi qanday bo'lgan odamlarga ergasha ekanda, endi boshqa nima deymiz. Anavi itlari meni g'iybat qilish, meni chaynashdan boshqa narsaga o'tmaydi. Chunki ular itlarni itvachchalikdan o'zim katta qilganman, ularni tarbiyasini, ular qanaqa bir insonligini, qanaqa bir haromiligini men bilaman. U itlar bilan olishgani, endi nima desam, sher o'zini zo'rligini itga isbotlashi kerak emas-da, to'g'rimi aka, yo'qmi? To'g'rimi? To'g'ri. Так что Chinor, kir, ana bitta it sen efirida orqasiga haykalni kutib olib, haykalni qo'yib olib, 24 soat uxlamasdan sen efiringga kirib, bir efiriga kirib bir suya berishingni kutyapti. A bitta it xontaxtadan bunday стойка yasab olib, "Sardor, men seni onangni palon qilaman" deb meni onamni so'kib, sendan подарка olish uchun 24 soat uxlamasdan seni efirda kutyapti. A bittasi suya berayotgan, non berayotgan itingni 24 soat 7 meni g'iybat qilib, meni yomonlab, meni orqamdan подарка olish uchun sendan seni kutyapti efirda. A bitta iting bilan nasha chekekanmi, a bir tabletka chekekanmi, bilmayman. O'zidan o'zi tabletkani chekib olib, bunday skamenkada turolmasdan Sardorni so'kib, Sardor orqasidan hayb qilaman, Chinor kelib menga подарка uradi deb seni kutyapti hamma itlaring. Chinor, mana bunday kuchukvachchaligidan ular taniyman, bunday kuchukvachchaligidan mana shunchalik kuchukligigacha, zona bo'lguncha men o'zim qo'limda katta qilganman. Sardor go'shtxo'r, suya bilan ozuqalanmaydi itlari, qo'rqyapmanglar. Chinor akasi kirib Sardorga подарка urish uchun Sardor gapiryapti ekan deb. Sardor просто senga o'xshagan itlarga suyak berib, qoningni semirtirib, erta bir kun Chinorni ham qotmasliging uchun gapiryapti. Chinor, мужик bola bo'lsang, oxirgi gapim men senga, sen tushunib olasan, нормальный bola o'zi tushunib oladi. Itlarga qancha suyak berishingdan qat'iy nazar, yana kimdir kelib sendan bir burda katta suyak bersa, erta bir kun mana shuncha bergan suyaging ko'rinmaydi. Sen o'zingni onangni so'kib chiqaveradi yana bular. Onangdan so'kib подарка urib yuribsan, senga hayf, ey. Boshqa gapim yo'q.